Dunyodagi top 5 ta soat brendlaridan bittasini topsangiz, qo'limdagi Leader Watch brendidan ajoyib sovg'amiz bor. Al Fajr. Al Fajr 5 talikka kirmaydi. Ar-Riyod. Ar-Riyod 5 talikka kirmaydi. Quartz emasmi? Quartz. Yo'q, Quartz ham kirmaydi. Patek Philippe. Patek Philippe. Paket emas, Patek Philippe. Omega. Omega ham kirmaydi. Hublot. Hublot ham kirmaydi. Rolex. Rolex 3-o'rinda turadi. Sovg'amiz sizga. Casio. Casio 5 talikka kirmaydi. Hublot. Yani Hublot ham kirmaydi. Instagramdan chiqqan Jacobs. Jacob Jacobco. Jacob. Jacobco 2-o'rinda turadi. Sovg'amiz sizga. Rahmat. Tissot. Tissot ham kirmaydi. Omega? Omega 5 talikka kirmaydi. Yo'q. Richard Mille. Bu 4-o'rinda turadi eng qimmat soatlar bo'yicha. Sovg'a sizga. Cartier. Cartier 5-o'rinda turadi. Sovg'a sizga. 1-o'rinda turadi. Aka nima deb aytdilar? Kommentariy yozib qoldiramiz.